100% avtoelektrik akalarda aynan mana shu apparat bo'lishi shart. Chunki bu apparat orqali siz o'z mijozingizga qilayotgan ishingizni raqamlar orqali bemalol aniqlab bera olasiz. Ko'rishinglar mumkin, misol uchun oddiy bir mijoz kelib konditsioner o'rnatdi yoki pechka remont qilgizdi, siz nima qilasiz? Deflektordan chiqayotgan shoboda tezligini aynan mana bu ko'pchilik paket orqali mana deb ko'rsatib berishadi. Bu endi mijozlarda ozgina shubha uyg'otishi mumkin. Mana shu shubhani umuman mijozda qoldirmaslik uchun sizda aynan mana bu apparatdan bo'lish kerak. Xo'p, misol uchun mashinani olib kelishdida siz mijozingizga ko'rsatyapsiz. Mana avvalgi holati mijozga to'liq ko'rsatasiz raqamlar orqali aniq. 3.7, 3.8 chiqyapti, gradusi mana bu chiqyapti. Bas pastda gradusini ham ko'rsatib turadi. Siz mijozga o'z xizmatingizni qilib bo'lgandan keyin yana mana shu aniq raqamlar bilan mijozda shubha qolmasligi uchun yana ko'rsatasizda, mana chiqayotgan tezligimiz 4-5 ga chiqdi, gradusi ham mana isityapti pechka qilsangiz yoki konditsioner qilsangiz sovutyapti deb bemalol mijozlarga ko'rsatib bera olasiz. Men nima uchun aynan avtoelektrikalarda bu narsa bo'lish kerak deyapman. Sizni o'zingizni ishingizni ham oldinga yurishga bu ancha yordam beradi. Agar sizga ham mana shu apparatlardan kerak bo'lgan bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bu ya'ni nomi anemometr deyiladi. Narxini ham aytib o'tib ketaman. Narxini $35 dan qilib chiqarib beramiz.